ömür kısa. Ömür hakikaten kısa. Bu ömürde muammolarga to'ldirib halok qilishlikka arzimaydi birodar. Birodar, bu ömür kısa. Ömürde özizi yüreğizi, odamlarning ko'ngillarini, dillarini, yuraklarini yondirishlik bilan mashg'ul bo'lishlikka yaramaydi birodar. Bu ömür kısa birodar. Ömrizni adovat, nafratlar bilan o'tkazishlikka yaramaydi birodar. Birodar, bu hayotingizni odamlarning dil-dil gaplarga e'tibor qilmang. Odamlar Odam alayhissalomdan boshlab shu kungacha gapirib kelgan. Ularni og'ziga kishan taqa olmaysiz. Odamlarning hozirgi paytda odamlarning eng yaxshi ko'rgan hobbi ishi boshqa bir odamning hayotini afsuslatish. Agar siz uyda o'tiring, ishlamasdan, ish yo'qligidan, odamlar tekinxo'r ekan dedi, tekin tomoq ekan dedi, dangasa ekan dedi. Kuni tun ishlandi, bu dunyoni qo'l ekan dedi.